Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz, bizni kuzatib borganingizdan xursandmiz. Tasodifiy kanalga tashrif buyurgan kuzatuvchilar kanalga obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Bugun sizlarga Alamina pomidor navi haqida ma'lumot beramiz. Asosiy xususiyatlari: turkumi. Gibrid pishib yetilish davri. Ertagi pomidor navidir. Osish shartlari. Plyonkali issiqxonalar uchun, yopiq zamin uchun. Barglari o'rtacha uzunlikdagi, quyuq yashil rang, pishmagan meva rangi yashil, pishgan mevalarning rangi qizil, meva shakli tekis dumaloq, alamina pomidori oz issiqxonalari va issiqxonalarga ega bo'lgan bo'bonlarga mos keladi. Yopiq zamin sharoitida bu nav yaxshi hosil beradi va pomidor ozining yaxshi ta'mi bilan quvontiradi. Turning tavsifi 2015-yildan foydalanish uchun tasdiqlangan gibrid pomidor navidir. Yangi iste'mol uchun mo'ljallangan. Bu navning plyonkali issiqxonalarda hosildorligi taxminan 12.9 kilogram kvadrat metrga to'g'ri keladi. Mevalarning asosiy sifatlari: pomidorlar tekis dumaloq shaklga ega va o'rta olchamga ega. Har bir mevaning vazni taxminan 169 gramni tashkil qiladi. Pomidor pishmaganida yashil rangga ega bo'ladi. To'liq pishganida esa qizil rangga aylanadi. Tam xususiyatlari: alamina pomidorning eti juda zich. Ushbu nav pomidorlari yaxshi tamga ega, uruklarni ekish dekabr oyining oxiri, yanvar oyining boshlarida amalga oshirilishi kerak. Bu nav yopiq yerga mo'ljallanganligi sababli ko'chatlarni fevral oyining boshidan issiqxonaga ekish mumkin. Alamina pomidorini muvaffaqiyatli yetishtirish uchun uni muntazam, ammo o'rtacha sug'orish kerak. Issiqxona vaqti-vaqti bilan ventilyatsiya qilinishi va tuproq toza bo'lishi kerak. Barcha begona otlarni oz vaqtida olib tashlash kerak. O'simliklar yaxshi rivojlanishi va meva hosil qilishi uchun oziqlantirish katta ahamiyatga ega. Organik va mineral oziqlar butun mavsum davomida ishlatilishi mumkin. Kasallik yoki zarar kunandalarining paydo bo'lishini oz vaqtida sezish uchun o'simlik muntazam ravishda tekshirilishi kerak. Aziz dehqonlarimizning mehnati taqsinga sazovor. Ma'lumotlarimizdan manfaat topgan bo'lsangiz, biz xursand, salomat bo'ling.